uysiz metroda yaşaydigan milliarder haqida bugün gapirmoqchiman. Ko'pchilik bilsa kerak, Telegram asoschisi Pavel Durovni bilmagan, eshitmagan odam kam bo'lsa kerak. To'g'rimi? Pashani ko'p kuzatib boraman. Haqiqiy tentak. Mana bu gaplarni sizga yetkazmoqchiman. Bu gaplarni yaxshilab eshiting. Mag'zini chaqing. O'zingizga hisob bering. Siz qaysi rolni ijro etmoqdasiz? Mening hayotimda qasrlar, sport avtomobil va shaxsiy samolyot jamlanmasini qidirayotganlar juda qattiq yanglishadilar. Menda na avtomobil, na shaxsiy samolyot va na uyim bor. Mening dunyoyim bu piyoda, metroda yurish, 18-20 kvadrat metrdan iborat ijara uyda istiqomat qilaman. Mening o'rnimda bo'lishni xohlaydiganlar butunlay alkogoldan, go'sht va qimmat kiyimlardan voz kechishiga to'g'ri keladi. Hali kambag'al talaba bo'lib oliygoh yotoqxonasida turganimdan beri takrorlayman. Pul bu juda katta baho berilgan material, dunyo elementi xolos. Hammasi ichki holatga bog'liq va u har qanday narsadan ustun. Milliardlab pullari bor korrupsionerlarga qarang. Ularda ichki xotirjamlik yo'q. Topgan pullarini yo'qotib qo'ymaslik uchun barcha narsadan, hatto hayotidan voz kechadi. Pulni asosiy element deb hisoblashni boshlagan zahoti siz ichki xotirjamlik va hayotni qimmorga tikasiz va qimorga yutqizib qo'ymaslik uchun yana va yana hayot degan xazinadan qarz olaverasiz. Bir kun hayot sizga qarz berishdan charchaydi va siz hammasini yutqazasiz. Qimor stoli atrofiga boshqalar keladi. Kapitalistik jannat deb nomlangan dunyo sizga qanchalik ko'p narsang bo'lsa, shunchalik baxtli bo'lasan degan g'oyani sotadi. Qadimdan shunday gap bor. Qul hech qachon ozod bo'lishni xohlamaydi. U o'z shaxsiy qulini qullari bo'lishini xohlaydi. Inson qul va xo'jayin paradigmasida qolar ekan, hech qachon baxtli bo'la olmaydi. Bu sistemada har qanday odam kimningdir quli, har qanday qul esa kimningdir xo'jayini hisoblanadi. Pulning quli bo'lar ekansiz, hech qachon o'z hayotingizni xo'jayini bo'la olmaysiz. Qimor stolida esa navbat kutib turganlar kun sayin ortib bormoqda. Hozirda Pavel Durovning boyligi 3 milliard 400 million dollardan oshiq. Uning birorta ham o'z uyi yo'q. Avtomobili ham yo'q. Samolyoti ham yo'q. Asosiy transport vositasi bu metro. Asosiy mashg'uloti kitob o'qish. Go'sht umuman yemaydi. Asosan arzon va qulay kiyim do'konlaridan kiyim xarid qiladi. Ko'pchilik aytishi mumkin-da, hali buzja, hali bir xil boylar bo'ladi, juda zig'na. O'zi ham yemaydi, birovga ham yedirmaydi. Kimdir o'zidan xulosa chiqarib shunaqa deyishi ham mumkin. Endi xulosa o'zingizdan. Bu yerda endi aytilmoqda, hech qachon pulni quli bo'lmang va pulni ketidan yugurmang. Chunki mana ko'p boylarni ko'rasiz, hayoti pul bilan bog'liq. Faqat pulni ketidan quvadi, pulni quli bo'lib qolgan. Pul bo'lsa bo'ldi, boridan kechadi.
ana o'shanaqa inson bo'lmang degan ma'noda shu so'zlarni aytib o'tgan. Kuningiz xayrli bo'lsin. Fikr qiling, kitob o'qing. Chunki kitob bu haqiqiy lazzat degani. Sog' bo'linglar.